Mashina o'chirib tashlayman shu joyni. To'xta, boshla. Assalomu alaykum, kanalda biz yana Kriko. Biz bugun экстремальный horror videosini olmoqdamiz. Bu bizning do'stlarimiz. Ular mana bizga katta, shunaqa juda katta, endi yaqinda qurilgan дом ni podvaliga olg'a. Shunday. Hozir biz podvalga ketamiz. Let's go. Bola, yana bitta gap. Nima qilyapti bu? Ye, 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 ye. Bolalar, mana shu anaqaga kiramiz mana. Mana podvalga kiramiz mana, qo'rqinchli horror. Dada, 5000 bering. Nima qilasan sen 4000ni? Senga 3000 ham bo'laveradi. Hozir 2000 beraman, 1000 so'm. Xudoga so'ydim beruvchi. Nima narsa qora? Bu nima qilyapti bu? Ye, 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 ye. Bolalar. Man gapiraman. Bolalar, hozir bitta qo'rqinchli joy ko'rib qoldik. Bomba. Bolalar. Bolalar. Tualet, tualet bolalar. Bolalar, orqadan mana bunaqa joylar. Bolalar, man eng oxirida yuribman. Iltimos, подписка bosib qo'yinglar. Подписка, shu videoga biza 1000 tadan ko'p obuna yig'ishimiz kerak. Qani, go! Go, go. Yo'q, qolmadi. Ket, ket. Bolalar, ovozli eshitilyapti har xil. O'zim вообще qo'rqyapman, bolalar. Omonxonga o'xshab video olamiz. Qaranglar, bolalar. Umuman boshqa joydamiz. Kim, kim? Kim? Bilmayman. Rostdan bir soat ichida chiqmasi kerak. Ha, bir soat ichidan chiqmasligi kerak. Bolalar, mana qo'rqinchli. Bolalar. Bolalar. Xuddi bang'ilash mumkin. Bolalar, bang'illash mumkin. Man kelolmayman deb. Bolalar, hozirchi? Hozir botlarni hamma yog'ini aylanishimiz kerak. Biza bitta joyga qila olamiz. Ishonasizlarmi? Qo'rqinchli, mana bu yerda ham odamlar bor, manimcha. Bu odam. Bu yerdan chiqaylik. Bu yoqdan chiqaylik, bolalar. Bolalar, yomon narsa topdi. Bolalar, yomon qo'rqinchli narsa topdi, ya'ni kirmaymiz, o't minus, bolalar. O't minus. Endi oyoqqa kiramiz, mana. Keyingi safar bu yoqqa ekstremist bilan kelamiz и ochilmagan joylarni ochishga harakat qilamiz. Ha, mana aytlar, ochuvmi? Yopiq ekanda. Bu yerda o'tirib, qorovul o'tiradi. Biz adminlar ikkita bilan Qorovullarni ko'rsatib, videoga qorovullarni ko'rsataylik.